O'zbekiston bo'ylab sayohatga chiqsangiz, uning tabiati ne qadar go'zal, maftunkor, o'ziga xos va betakror ekanligiga qayta-qayta guvoh bo'lasiz. Tabiat go'zalliklari bilan bir qatorda deyarli har bir qishloq yoki manzilning tarixi ham o'ta boy va qadim afsonayu ma'lumotlarga to'la. BBC O'zbek xizmati ana shunday go'shalardan biri, xalq ichida arab qishloq. Asl nomi esa Jeyno bo'lgan ko'hna qishloq tarixini o'rganish uchun yo'lga chiqdi. O'zbekiston hududida ziyod bo'lgan har bir ziyoratgoh yoda tarixiy obida, muborak hayit va xotira kunlari hamisha ziyoratchilarga to'la. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlarning qadami arimaydi. Yo'l-yo'lakay biz qayerda to'xtamaylik. Mahalliy yashovchilar har yerda bizni xush qarshilab, o'z iftixorlari bo'lmish qadim masjid yo maqbara tarixini biz bilan o'rtoqlashishga tayyor edilar. Rahmat. Assalomu alaykum. Rahmat. Yaxshimi? Ana shunday manzillardan biri Samarqand viloyatidagi 15-asrda qurilgan Ko'k ota majmuasidir. Mo'jaz masjid va qator avliyolar maqbaralari mavjud majmuada bizni masjid imomi kutib olib, ushbu tarixiy obida haqida bilganlarini aytib berdi. Bu masjid mana shu o'rtalarda qurilgan. Bu juda katta ahamiyatga ega bu masjid. Odamlar hammasi shu yerda namoz o'qigan. Ibodat qilgan, qancha xotin-qizlar, ayollar, erkaklar ta'lim olgan bu yerdan. Juda ulug'. Ziyodulla boboning aytishicha, qadim masjidni ba'zida mahalliy aholi o'z kuchi va mablag'i bilan baholi qudrat ta'mirlab turishadi. Mana bu devorlar, narki devorlar ochig'ida. Narki so'ndir. Ustam Murtaza bilan bizga qildik buni. Bunisini ham, unisini ham bir g'ish kelib qoldi Samarqanddan. Mana ustalarda g'ish. Lekin so'ng shuni yaqa-baqa nima qilmay shuni terdik, yog'ini, buyog'ini mahkamladik. Masjidda bir 300 yilga umri uzaydi. Biz maqbarada dafn etilganlar xotirasiga duo o'qib, imomdan oq yo'l fotihasini olib, yo'limizda davom etdik. Bobomiz sahobalarini, shunda o'tganlarni yana esimizga olib o'tganimizda rahmatiga Allohu akbar. Aytib o'tganimdek, aslida bizning safardan maqsadimiz O'zbekiston janubidagi arab qishloq deya dong taratgan qator qishloqlarning eng mashhurlaridan biri bo'lgan Jeyno qishlog'i edi. Qishloq markaziga kirib borar ekansiz, mamlakat hududidagi ko'plab boshqa zamonaviy qishloqlardan deyarli farq qilmas ekan degan fikrga borish mumkin. Ammo ta'bir joiz qishloq qalbiga kirib borgan sari uning ne qadar o'ziga xos va o'zgachaligi shu qadar namoyon bo'la boshlaydi. Go'zal va betakror Jeyno qishlog'idamiz. Qishloq nomi esa Jeyno. Ba'zi arabshunoslar buni arab tilidagi Jenna, ya'ni biz keldik iborasi bilan bog'lashadi. Men kabi afg'onshunoslar esa joyi nav, ya'ni yangi joy iborasi bilan bog'lashadi. Yaxshi bo'ldingizmi? Bu yerda o'sha kuni mahalliy oqsoqollar yig'ilishgan ekan. Biz ham ularning qishloq tarixi haqidagi suhbatlariga sherik bo'ldik. Ilohimin sog'liq tinchlik bo'lsin. Yurtimizda har doim tinchlik, baxt va qarorlik bo'lsin. Mana shu televizion xodimlarim, kasbkorlarga baraka bersin. Qiladigan xayrli ishlarga Alloh o'zi qo'llab baraka bersin. Ilm yo'lida qilingan xizmatlarni tanmasin, shu abadatga qolsin shu tarixi. Bu qishloqning tarixi bilan qiziqib keldik bu yerga.
mana ham qishloqlaringizning aytishi bo'yicha shu qishloqni tarixini eng yaxshi bilganlardan biri siz ekansiz. Aytib bersangiz, bu qishloqqa qachon asos solingan va bu yerda yashayotgan arablar qachon va qayerdan bu yerga kelishgan? Ularning nechanchi yil kelgan, qayerdan kelganlarini unchalik bilmayman. Bu asli bu jina asli o'zi tojiklarniki bo'lgan. Tojiklarniki bo'lgan, bir o'zi bir juya degan juya arab shaklida juya bo'lgan o'zi bir tojiklarniki bo'lgan. Bu arablar Makka, Madinadan o'zi surgun bo'lib kelgan bera. Nima uchun surgun bo'lishgan? Surgun bo'lishgani, surgun bo'lishgani posho otini shunday daryodan sug'orib to'xtagan. O'sha yer. Posho otini sug'orib to'xtagan ikki kishi, so'ng birtasi qaragan otning tayi, tilini tayiga muhri bo'lgan. Aytgan shu otni deya hozirdan poshodan olaman degan. Aytgan qanday qilib olasan degan. Ya mana olaman degan, ololmaysan degan. So'ng poshodan so'raganlar ot kimniki deganlar. Ha posho aytgan ot o'zimniki mana o'zimni xonadonda otim falon bekon unday munday degan yo'q. Sani bularing bilan bo'lmaydi, ko'shni to'g'ri bizga ma'lumot ber degan. Yo'q, olaman. Ha ekan, agar ot saniki bo'lsa, to'g'ri nima shaklini ayt, ya'ni oq degan, qara degan, ala degan shubhi yo'q, bularing bilan bo'lmaydi. Ot maniki degan otni tilini tayiga qaratgan muhri bor degan. Shuning uchun dedi, ot maniki degan. Ana bu otni yoki poshadan bular shunday qilib olgan. Poshadan olgandan keyin so'ng bularni aytgan, endi suring. To shu yer tamom bo'lguncha arablarni surmanglar va qo'ymanglar. Shundan surganlar mana Silton bir haydarga kelgandan keyin endi nacha yil haydarlar nacha vaqt haydarlar ularni man ayta olmayman. Shu Silton bir haydarga kelgan vaqti namozxon haydaganlar yerdan qarasalar yana shu Silton bir haydar avliyoning yonlariga. Yana shu haydaganlar yana yerdan turib qarasalar yana shu avliyoning yoniga. Uch kunmi yetti kunmi shunday qilib haydaganlar shu avliyo ruxsat bermaganlar shu yerdan ketishga. So'ng aytganlar bo'ldi mana shuncha joydan haydab keldingizlar. Nimalar gunohlaringizni shera qabul bo'ldi, bo'ldi shera qo'yinglar deb qo'yganlar. So'ng yangi arablar yetti bola bizdan birtasi sizga hadya deganlar. Ya so'ng avliyo aytganlar yo'q bu negiz bo'lmaydi bola shirin. Bola bo'lmasa hay bola bo'lmasa yettita molingizdan sizga birtasi hadya deganlar. Ana shundan keyin shirga shu avliyoni qolib ketganlar bu jina o'zi tojiklarning joyi bo'lgan, belda bir to'qayzor, qishazor joy bo'lgan. Sen yoki sekin-sekin bular deb sherlardan vatan qilib, joy qilib, sherlardan olganlar. Oqsoqollarning Jeyno qishlog'ining tarixi, u bilan bog'liq afsona va ma'lumotlarni bir-bir bilan bo'lishishlarga quloq tutish bir tarafdan juda qiziqarli bo'lsa, boshqa tomondan hali bu kabi qishloqlar o'tmishi va kelib chiqishi haqidagi ko'plab savollar ochiq qolayotgani yanada ko'proq ayon bo'lardi. Mana yillar davomida bular bosqichma-bosqich kelganlar. Bular birinchi kirganda, misol uchun bizlar diniy nuqtai nazar emas, dunyo nuqtai nazaridan kelgan. Chunki ular mol hol qilib chorvachilik bilan kelgan. Shu bilan birga o'zining ilmini ham olib kelgan. Asl maqsadda ilmni olib kelmagan, lekin chorvachilik kelgandan keyin ularda shunday bo'ldi. Ular misol uchun bir qismi Afg'oniston orqali kelgan, bir qismi Turkmaniston orqali kelgan. Ular misol uchun mana bunday bo'lganda, ular chorva bilan keladigan vaqtlarda mana bultur qirg'oqchilik keldi. O'sha yillardan qirg'oqchiliklar bo'lgan. Chorva sekin-sekin siljib kelavergan. Masalan, mana shu hozirgi keyingi davrdan haliga hukumat davri kelgunga qadar ham Afg'onistonning mollari beri kelib, o'tlab, boshqa qilib, quduq qazib, molni sug'orib ketganda, nima yil o't yaxshi bo'lsa, yana qaytib ketgan. Bu yerdagi mollarni ham o't bo'lmagan yillar o'sha Afg'onistonga ketgan. Mana Shibirg'onga, Qunduzga, Bag'longa, shularga ketgan. O'shalarga buni bu yerdagi boylarning qudug'i bo'lgan. Ular nima qilgan? Mana to'l vaqtiga, haliga 40 vaqtlariga birdan odam yollagan. Shular bordi keldi aloqa. Chunki degan Afg'onistonning yarmi ham o'sha vaqtda nimaga Buxoro amirligiga qaragan. To'oqcha, Shibirg'on. Asosan iqtisodiy sabablar orqali ham iqtisodiy sabablar ham shunday. Asl nima din nuqtai nazaridan beri kelmagan. Din nuqtai nazaridan kelishmagan. Kelmagan. Agar din nuqtai nazaridan kelganda edi, u misol uchun din nuqtai nazaridan kelganda u Hazrat Ukoshala kelgan.
Kutaybalar kelgan. Keyin nima kelgan? Qusam ibn Abboslar kelgan. Ular nimani dinni taraf qilishdi. Arab qishloqlari va jamoalarining O'zbekiston hududida paydo bo'lishi borasida olimlar orasida turli taxminlar bor. Kimdir ilk arab jamoalarini islom dinining Markaziy Osiyo hududiga olib kelingan davri bilan bog'lasa, boshqalari keyinchalik sarkarda va saltanat sultoni Amir Timur davrida ko'chirib kelingan degan fikrdalar. Tabiiyki, Jino yashovchilarning o'zlari ham bu borada turli qarashlarga egalar. Bu Jinovni tarixchida katta sinim. Bu Jino arablarini mana hozir ekstremist deymi? Shundaylar, buzg'unchilar ko'paya bergandan keyin arablarni shularni tinjitish uchun har joyga tashlaganlar. Maqsad tinjitish uchun. Xalqni tinch yashash uchun har joyga arablarni tashlaganlar. Namozni yozdi o'qisin. Bola chaqasi tinch bo'lsin deb har joyga arablarni tashlaganlar. Bizlar arablarni tinchitish uchun mahalliy aholini tinchitish uchun arablarni o'shanda tashlaganlar keyin. Har joyga islomni targ'ib qilish uchun. Islomni targ'ib qilish uchun arablarni hamma joyga, ya'ni Buxoroga ham bor arablar, misol Samarqandga ham bor, Kosonni po'latishiga ham bor, lekin bizlarnikida sistemasi ular. Ular o'zini arab degan bilan arab tilini yaxshi bilmaydi. Bu yerga lekin mana boboylar man ozmoz bilaman shu arab o'zini bu ota-bobodan qolgan uzumlarni bizlar ishlatamiz arab tilini. Bu fikrlarning qay biri afsona, qay biri aniq tarixiy ma'lumotlarga asoslangan ekanligini aytish qiyin. Aytib o'tganimizdek, olimlarning o'zlari ham bu borada hali bir to'xtamga kelishmagan va bu borada balkida hali ko'plab ilmiy tadqiqotlar olib borilishi kerakdir. Ikkita varianti bu. Mustaz Juino. Juy asor. Ya'ni no arab. Juy arab. Juy bo'p. Juy arab, no yangi. Yangi Juino degan. Juino degani Juino killi degan so'zdir. Juino yangi. Demak, siz qaysi biri haqiqatga yaqin deb o'ylaysiz? Biri forscha yoki tojikcha, biri arabcha. Jino tarix kitob chiqdi. O'sha Jino tarix kitobga endi uni ham nechishi anasi qilgandir, nechi kishi ko'rgan o'tgandir, necha olimlar uni ko'rgandir. Jino. Keldi degan. Keldik. Jino. Al-Arabiyan nimasi bor? O'sha shuraya qilganlar Jino. Keldi degan ma'noni bildiradi. Jino arablarni kelib chiqish tarixi bizda qo'lyozma sifatida yo'q. Faqat og'izdan og'izga o'tib kelgan narsalar. Faqat bizlarda chorvachilik, dehqonchilik shug'ullanib kelgan. Masalan, hoji bobomiz ham chorvaga ham ishlagan, dehqonchilikka ham ishlab shu vaqtgacha kelgan ustozimiz bu kishi. Bizlar haqiqatan g'ururlanamiz. Arab bo'lganligimiz bilan shu Qur'oni Karim arab tilida yozilganligi bilan o'shan tilovatlarimiz bizlar ham faxrlanamiz albatta. O'zbekistonga tug'ilganmiz. O'zbekiston fuqarosimiz, O'zbekiston bilan faxrlanamiz. Chunki biz arab deganda bir Qur'oni Karim arab tilida yozilganligi bilan faxrlanamiz. Chunki biz asosiy hamma ota-bobomiz shu yerda tug'ilgan, ko'plar endi bizdan oldingi asarlarda kelgan ota-bobolarimiz lekin bizlar shu yerda tug'ilgan, shu yerning farzandimiz. Lekin arabligimizda hech qachon xafa bo'lmaymiz. Chunki Qur'oni Karim bilan faxrlanamiz bizlar. Arab tilida yozilgan o'shani o'qiymiz, o'shani tilovat qilamiz. Biz Jino yashovchilaridan arablarning O'zbekiston hududiga qachon va qanday qilib kelib qolganliklari tarixidan tashqari shu vaqtgacha ne qadar tillarini saqlab qola olganliklari haqida ham so'radik. O'zlaringiz uyda yoshlarga, bolalarga o'rgatishga harakat qilmaysizlarmi? Endi o'rgatishga harakat qilamiz, lekin bu oson til bo'lganda shartda o'shani hayday beradi-da. Bu arab tili qiyin til bu. Juda qiyin til. Buni nimasi ko'p, rodi ko'p. O'rislar aytganda rod bor-da buni. Jeniski, mujiski rod deydi-ku. O'shanda bir ta so'z bilan ham nima buzilib ketadi. Gaplatan gaplaringizni mazmuni buzilib ketadi. O'sha uchun juda qiyin til bu. Lekin masalan, o'zaro arab tilida u yer bu yerda gaplashasizlarmi? Yo'q. Endi gaplashayotganim qolmadi deb o'zi. Yosh kattalar mana bu kishi biladilar, men bilaman masalan arab tilini. Mana bu jiyanim ham ozmozgina biladi. Tushunadi. Mana bular tushungan bilan gapira olmaydi. Arab tili gaplashadiganlar kam qismga qolganda endi bor oilalar juda arab tiliga shevasi gaplashadiganlar bor oilalar. Kam sanarli, barmoq bilan sanarli darajada qolishgan. Endi ular mana ko'rdingiz burunlariga natdi deydi. Mana sirg'alari bor. Kiyimlari
Unday oilalar sanoqli qolgan. Hozir hammasi o'zi o'zbek nimasiga o'tib ketishgan. Ular ham zamonilashib ketgan hammasi. Shuningdek, mahalliy arab tili lahjasining arab davlatlaridan qay birining lahjasiga yaqinligi haqida ham fikrlarni eshitdik. Kim mal mana 17 yilga umraga borib keldim. Endi bizlarning tilimiz bilan ba'zi tillar to'g'ri keldi. Ba'zi tillar to'g'ri, ko'p tillar men gaplashdim ular bilan lekin. Aytmoqchisizki, arab tilining turli lahjalari. Turli lahjalari bor ekan. Kimlar bilan gaplashdingiz? O'sha yerdagi yurgan yanki magazinchilar bilan, taksistlar bilan, o'shalar bilan yanki oldi berdi qilgan vaqtimizga bizlarniki qisman to'g'ri keldi. Demak, ular Saudi Arabistonliklar bilan gaplashdingiz yoki boshqa Arabiston davlatlari? Saudi Arabistonda. Demak, Saudi Arabistondagi arab tili bilan sizning arab tilingiz o'xshashan. Ular ozmas tezroq gapirar ekan, bizlar sekinroq gapiramiz. Endi bizlarniki ham sal ozib boryapti lekin. O'zbeklashib, soddalashib boryapti bizning arab tilimiz ham. Hay, hojimon sog'linglar, rahmat. Mayli, katta rahmat. Oqsoqollarning qishloq tarixi haqidagi suhbatlaridan so'ng arab qishlog'ining yana bir o'ziga xos jihati. Gilam to'quvchilar bilan tanishish uchun bordik. Assalomu alaykum, xolajon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat, o'tiravering, o'tiravering xolajon. Gilam to'qish o'rgatasiz deb keldim. Katta rahmat. O'zingiz tuzukmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi. Gilam to'qish o'rgangani keldim. Rahmat. Keling. O'zi menga shunda yordamchi. Yordamchi bo'lib keldim. Qanday to'qiladi bu? Xush kelibsiz. Mana shunday chiqib berasiz. Har bittasidan o'tkazib chiqasiz. Mana shunday gilamni qanchada to'qib bitirasiz? Bu nima? Buni ham bir 5-6 kunga. 5-6 kunga bitirasiz. Bitiraman. Qanchadan beri gilam to'qiysiz? Men 13 yoshimdan beri gilam to'qiyman. 13 yoshingizdan beri gilam to'qiysiz. Bu ipini ham o'zingizlar yigirasizlar. Jundan. Hammasi mana servis. Hammasi jun. Nimani juni? Qo'yni junidan? Qo'yni, Qo'yni junidan. Qazoqqa yeman. Unda qazoqqa. Joydor qo'y. Mana bu gilamlarni naqshi. Qayerdan o'rgangansizlar buni? Endi shu o'zimiz eskilardan avloddan avlodga o'tib kelgan. Qasmi biz? Kasbimiz. Mana bu ham kasbimiz. Mana bu ham kasbimiz. Mana bu ham yamon, mana bunday ochiq yurganga qo'ymaydilar. Ular ham zamona bizda bacharadi. Gilam to'quvchilar menga o'z qadim mahoratlarini ko'rsatish va o'rgatish uchun vaqtlarini ayashmadi. Ammo bizning zamonaviy qo'llarimiz ushbu go'zal lekin mashaqqatli ish uchun bu qadar yaroqli emasligi ham ayon bo'ldi. Boshini bu yerga. Mana tirnoqlaringiz bilmaydi degan qizim. Yo, qani. Shatnarasi. Tepasini olayin. Tepasini bunday olayin. Ana, ko'rdingiz bo'lyapti-yu. Ana oldim, xo'sh. Endi men hozir naqshlarni gaplashyapmiz. Biz o'tgan hafta Sankt-Peterburgga bordik-da. Bir olim shu yerga kelganda unga bir gilam tuhfa qilishgan ekan. Shuni keyin borib muzeyga ko'rsatibdi Sankt-Peterburgda. U yerda bir gilamshunos ayol ko'ribdi-da uni. Men bilaman bu naqshlar qayerdan kelganini va bu odamlar qayerdan kelganini ana shu naqshlar asosida aytib beraman debdi. Qarabdi-da aytibdiki, ular debdi Arabiston yarim orolini janubidan Eron, Afg'oniston orqali keyin O'zbekiston hududiga kelishgan. Mana shu naqshlarda har bittasida ana o'sha yerlarning belgisi bor debdi. To'g'ri. Endi shundan men gilamcha tayyorlayman. Mendi deb qo'lga o'rab, tayyorlab olamiz, tensin to'qib beramiz. Gilamlarni qancha ishlatsangiz, ishlata berasiz. Nima, bular 100 yilga tayin ketadi, 100 yildan ham o'tib ketadi. Siz 13 yoshimdan bir gilam to'qiyman dedingiz. Hozir yoshingiz nechida? Hozir yoshim 67. 67. 13 yildan bir bo'lsa 54 yildan bir gilam to'qiysiz. Hech zerikmaysizmi? Nima dedingiz? Bu irmakdi-ya. Mana siz ishlaysizlar. Zerikmaysizlar. Yo'q. Biz ham zerikmaymiz. Nima qilamiz? Gilam sanoati mutaxassislari. Haqiqatan ham Jeynoda to'qilgan gilamlar naqshlari mahalliy gilamlarnikidan farq qilishi
va arab yarim orolida to'qilgan gilamlardagi naqshlarga o'xshashligini ta'kidlashadi. Mahalliy madaniyat faollari ham buni urg'uladilar va bu qo'l san'ati asrlar osha saqlanib qolganligini aytishadi. Bizni Jinov qishlog'ining arab gilamlari oldingi avlodlardan meros bo'lib qolib kelmoqda. Bunda shu momolarimizni hozirgi jarayonda ham ko'rib turibsiz, o'zini naqshlarni o'zini yurakdan, qalbdan chiqarib to'qishadi. Bularda hech qanday rassomchilik chizmasi yo'q. O'zi chizib to'qishmaydi. Bularni o'zidan shakl paydo qilib, naqsh paydo bo'lib boraveradi. Bunda arab gilamlarimizda naqshlarning turiga qarab arabni gilamlarni turga ajratishadi. Bozor gilam, qiz gilam, jehiz gilamimiz bor. U juda to'qish qiyin. Uni bitta jehiz gilam to'qishda o'ziga 5 oy, 6 oy mobaynida to'qishadi. Uni naqshlari juda qiyin. Hozirki mana to'qishadigan gilamlari mana bozor gilam deyishadi. Bozor gilamlarimiz u o'zimizni xalq o'zini manfaat foydalanish uchun shu bozor uchariga o'z ro'zg'orlarini o'tkazish uchun bozor gilamni to'qishadi. Unda o'sha bozor gilamni bozorga olib chiqib, sotib, o'zlarini ro'zg'orlariga ishlatish uchun o'sha moddiy mablag'larni ishlatib o'zlariga uy yurtib borishadi. Qiz gilamlarimiz bo'lsa, qiz o'zimizni qizlarni to'y marosimlarida o'zi qiz gilam nomiga to'qishib, o'sha qizlarga berishadi. Mana oy gilamlarimiz bor. O'zimizni mana qishdi qaram deydi. U ro'zg'orlarimizga o'sha mana gilamlarni oyoq tagiga tashlashib, o'zimiz doimiy ravishda to'qib kelishadi. Gilamlardan bizlarda arab gilamlarida farqi o'zimizni mana chorvachilik bo'lgani uchun qo'ylarimiz junini olib kelishib, o'sha jundan to'qishib, o'zlari momolarimiz to'qishadi. Undan tashqari gilamlar to'qilgan o'sha ro'zg'orga tashlanganda uni foydali tomoni ko'p. Unda mana oyoqlarga tuz yig'ilsa, o'shalarda o'sha gilam tashlansa, oyoqdagi tuzlarni olishadi, o'sha bel og'riqlarga juda foydasi ko'p. Unda o'zi tabiiy jundan tayyorlanadi bu gilamlar. Bu qo'y gilam o'sha qo'yni junini olib yigirishib, momolarimiz mana o'zlari jamoa bo'lib, bular 3 ta 4 ta bitta katta gilam, hozir kichkina gilam to'qishyapti bular joy namozni. Katta gilamlarimiz bor. 2 ga 4, 4 ga 6 gilamlarimiz bor. Razmeri katta bo'lgandan keyin momolarimiz ham, yosh qizlarimiz ham, shu momolarimiz ham meros qilib olib qolishyapti. Uni to'qish jarayoni jamoa bo'lib to'qishadi bular. Xonadonga misol uchun bir xonadonga gilam qo'yilsa, 3-4 kishi o'sha jamoa o'sha gilamga o'tirishib, 3 kunda, 4 kunda gilamlarini to'qishadi. Kichikroq bo'lsa 3 kunda to'qib bitirishadi bu gilamni. Bu gilamlarimiz hozir arab gilamlari hozir o'zlari jarayonda ko'ryapsizlar. Momolarimiz o'zi to'qib ranglarini mana hozir tabiiy rangni o'zidan tashkil bo'lyapti. Bunga hech qanday bo'yoq ishlatilmaydi. O'sha junni o'z tabiiy oq rang bo'lsa oq rangini topib, qorasi bo'lsa qora, ko'k rang bo'lsa ko'k rangini topib, hech qanday bo'yoq ishlatilmaydi. Tabiiy rangni o'zidan gilam shakli paydo bo'ladi. Biz hozir shu arab gilamlarimizni shu ota-bobolarimizdan meros qilib saqlab qolganimiz hozirgi kunda mana shu milliy markaz qoshida shu arabchilik gilamchilik tashkil qilmoqdamiz. Xudo xolasa bu yaqin kunda bu amalga oshadi. Shu yoshlar kelajak avlodga shu o'zimizni urf-odatlarni mana shu gilamchiligimizni kelajak avlodga qoldirmoqchimiz. Buni xaridorligiga hozir chet davlatlar shunga qiziqishib hozir e'lon nima qilganmiz? O'sha chet davlatlar bilan xudo xolasa hamkorlikda ishlab shu gilamlarimizni chetga chiqarmoqchimiz. Jinov qishloq markazida madaniyat markazi bor ekan. U yerda o'z farhanglarini saqlab qolishga urinayotgan qishloq ahlidan tuzilgan mahalliy guruh bizga o'z mahoratlarini namoyish qilishdi. Yeah.
qishlog'i Jeynu haqida hozircha bila olganlarimiz shu. Qishloq tarixi haqidagi savollarimizning hammasiga javob topa olmagan bo'lsak ham, u yerda o'z ajdodlari bilan rishtalarni asrlar osha ardoqlab saqlab kelayotgan insonlarning hayoti haqida bir olam tasavvur oldik. Qadrli tomoshabinlar, siz BBC O'zbek barnomalarini jonli shaklda radioda ham tinglashingiz mumkin. Radioda bizni FM to'lqinlarida tinglang. Jonli barnomalarimizni shuningdek radioda Afg'oniston vaqti bilan oqshom soat 6 dan 6:30 gacha tinglay olasiz. BBC O'zbek barnomalarini ijtimoiy tarmoqlarda ham jonli shaklda tomosha qilishingiz mumkin. BBC yangiliklari bilan internetdagi sahifamiz va ijtimoiy tarmoqlarda tanishishingiz mumkin. Dasturimizni YouTube va Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston kanali orqali tomosha qilishingiz mumkin. Internet sahifamiz bbcuzbek.com, Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga obuna bo'ling. O'zingiz guvoh bo'lgan hodisa va sizni qiziqtirgan mavzu va muammolarni biz bilan o'rtoqlashing.